Assalomu alaykum do'stlar, Shahmat Alamo kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videomizda sizlar bilan navbatdagi tuzoqni ko'rib o'tamiz. Bu galgisi Ferzbek Gambitga o'xshash ko'rinishda va dator yurish bilan boshlanadi. Biz oqlar bilan o'ynaymiz va birinchi yurishni dator bilan boshladik. Qorlar simmetrichni qarama-qarshilik bilan D5 yurish bilan javob beradi, E va E to'r yurishi. Bu vaziyatda albatta biroz noaniqlik yurish hisoblanadi, lekin bizda o'zimizga yarasha ideyamiz bor. Masalan, qorlar D'ye yurishni qilgandan keyin otimizni C3 ga olib chiqamiz. Ot C6 va D5. Mana bu vaziyatda hozir qoralar 2 marotaba hujum qilmoqda bizni piyodamizga. O'zimiz ferzi hamda oti bilan, bizda esa bitta himoya, ya'ni ferzimiz bilan. O'shaning uchun biz piyodamizni oldiga suramiz D5 ga va otni E5 ga olib qochgandan so'ng, chunki orqaga qolib qochishni hech qaysi shaxmatchi xohlamaydi. Otni E5 ga va keyinchalik biz o'z ferzimizdan D4 ga yuramiz. Vaziyatda otni C6 ga olib qochishi mumkin bo'ladi qoralar va fil bilan B5 ga shoh e'lon qilamiz. Va mana vaziyatda ko'pchilik shaxmatchilar C6 yurishni qilishi mumkin, sababi svyazka bor bu joyda. Misol uchun biz hozir piyodamizni oladigan bo'lsak, qoralar mana bu bizni ferzimiz himoyasiz turgandan foydalanishi mumkin va ferzimizni olishi mumkin. O'sha narsaga umid qilishi mumkin va biz albatta bu narsadan qo'rqmaymiz va piyodamiz bilan olamiz. DC yurishi va ferz bu yerda D4. Mana bu vaziyatda endi bizni tuzog'imiz ishga kirishni boshlagan bo'ladi va qorlar уже deyarli yutqizishga aniq bo'ldi bu holatda. Biz piyodamiz bilan B piyodasini olamiz, CB yurishi shoh e'lon qilamiz o'z filimiz bilan va keyinchalik fil D7 bilan shohdan himoya qilishgandan keyin ferzimiz bilan mana bu A8 dagi ruhni olib shoh va mot e'lon qilishimiz mumkin bo'ladi. Biroz tepadagi vaziyatda misol uchun fil bilan yopinmasdan boshqacharoq yurish qilsa bo'larmidi, yoki bo'lmasam shohini qoralar D8 olib qochsami bo'ladi. U holatda baribir bu narsa qoralarni mag'lubiyatdan qutqarib qola olmaydi. Biz ruhni o'ramiz A8 dagi va ferz D6 ga yurgandan keyin esa o'z filimizni E3 ga olib chiqamiz. Qoralarda уже mag'lubiyat aniq bo'lib turibdi. Bir necha xodli yurishi qoldi va misol uchun oxirgacha kurashadigan bo'lsa o'z otini F6 ga va biz shunchaki A piyodasini olamiz va o'z qora yukli filimiz bilan mot qilishimiz mumkin yoki masalan ferzimiz bilan ham. Shuning uchun u xavfdan himoyalanish maqsadida, ya'ni B6 kattagini himoya qilish maqsadida o'z otini D6 ga ko'chirishadi. Biz ruhimizni AD1 ga yuramiz mana bunday ferzga hujum qilgan holda va misol uchun ferzini yana bermaslik uchun bermasdan C7 ga ko'chirib o'tishadigan bo'lishi ham mumkin, lekin bu vaziyatda albatta hech bo'lmasa ferzini ruhga berish kerak bo'ladi, kuchli yurish hisoblanadi. U narsani ham qizg'onchilik qiladigan bo'lsa, shunchaki bizda mana bu ruh biot, ya'ni D6 D7 yurishi bor. Ya'ni mana bu B polyani himoya qilib turgan otni olamiz va qarama-qarshi olishligidan keyin fil biot D7 biz o'z filimizni B6 ga qo'yamiz va mana bunda svyazkadan foydalanamiz. Hozir ferzini berishga majbur qoralar, boshqa varianti ham yo'q. Ferz biot B6 hamda shoh e'lon qilishmoqda oqlar va shoh C8 va keyinchalik filni A6 ga ko'chiramiz va baribir shoh va mot e'lon qilishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Mana shunday qisqacha bir tuzoq, o'ylaymanki sizlarga ma'qul keldi. Agar shunday bo'lsa o'z likingizni qizg'onmang va Shahmat Alamo kanaliga obuna bo'lishni ham yodingizdan chiqarmang. Kommentariyada yozib qoldiringlar, qanaqangi videolar sizlarga ma'qul bo'lmoqda va o'shanga qarab xudo xohlasa boshqacharoq videolar chiqarishni yo'lga qo'yish niyatim bor albatta. Va e'tiboringiz uchun rahmat do'stlar. Bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalar mana shulardan iborat edi. Sizlar bilan xayrlashaman. Shahmat o'ynashni davom ettinglar. Xayr, salomat bo'linglar.